Zaytmoqsiz bilaman. Yo, farqli emas. Endi bir chiroyli kompozitsiya. Yo, endi til tomoshabinlarimiz aytish kerak. Kim yaxshi kuyladi? Ha, bo'ldi, aytingchi ma. Xo'p. Suv keladi muridan, yor yor yoron ey, muridan ham naridan ey, yor yor yoron ey. Suv keladi muridan, yor yor yoron ey, muridan ham naridan ey, yor yor yoron ey. Hay yor yor yoriman, kelgini yor o'ynaylik. Hay yor yor yoriman, kelgini yor o'ynaylik. Man seni sevgan yoriman, kelgini yor o'ynaylik. Man seni sevgan yoriman, kelgini yor o'ynaylik. O'yna o'yna man ko'ray, kelgini yor o'ynaylik. O'yna o'yna man ko'ray, kelgini yor o'ynaylik. Boshingga gullar uray, kelgini yor o'ynaylik. Sariq sochingga gullar uray, kelgini yor o'ynaylik. Eh, ulab ketishni ham qoyillatasizda. U shirevr asar bo'ldi bu. Albatta, tarixga muhrlab qo'yamiz buni. Meni qo'shig'im emas, hamkasbimning taronalari shirevr bo'ldi deb shirevr gullamoqchi edim. Menimcha ulandi. Ulandi. Ha, ha, ha.